Mana shu prinsipda bir нормальный chiqadi ag'a. Ого. Kilosi. Ha, shu mashinalar metall sifatini olib ko'rsatiladi endi bularni. Bizlar от души chin ko'ngildan подписка bosgan bo'lsangiz, ishingizni omad deb bir kommentariy yozib o'ting. Ag'a, nerdamiz biza? Bu ne bu mashinalar bular ko'na mashinalar nisha turibdi bu yerda? Bu yerda şimdi demir sklata geldik ağa. Köhnə pöhnə demir, kran, pran, Altay, hemme öz alamız ağa. Ha, shu mashinalar metall sifatini olib ko'rsatiladi endi bularni. Metalondan ziyad ham olib qo'yibmiz, metalon sifatida ham olib qo'yibmiz. İşte nesine qaraymiz lan? Состояние sini. Состояние sine qaraymiz ağa. Ha, значит, состояние sini qaraydigan bo'lsa, запчасть sifatini ham olsa Ava, bo'ladi ekan запчасть unda. Sifatida ham olamiz. Demak, запчасть kerak bo'lsa, sizlar murojaat etsizlar bo'ladi. Ava, Xudo bizlar xohlasa. Murojaat etadilar ağa. Bu ishni mashinalar qarasa, hurmatli obunachilar, bu traktorlar nereye ketdi ekan desam, yangilikda shuda bo'linib yotdi ekandan bo'la unda. Hurmatli obunachilar, bu mashinalarga qarang. Metal sifatidagi ham mashinalar shular hammasi. Voy voy. Hurmatli obunachilar, mabodo sizlardan ham shunday metalomlik mashinalaringiz bo'ladi bo'lsa, boshqa bir metaloma berib berishim kerakdan asbob uskunalaringiz bo'ladi bo'lsa, shu og'amlar telefon sizda bo'ladi. Pastda telefon nomerini qoldirdik. Xudo xohlasa. Ag'a, nelar borib kelasizlar? Xorazm Qoraqalpoq bo'yicha borib kelamiz ağa. Xorazm Qoraqalpoq bo'yicha borib kelib bilasizlar, xudo xohlasa. Narxlarni cho'k ketib olamiz dedilar. Shundan keyin telefon sotib beraverasizlar. Bu yerda hozir ko'rdik, ho, ina kamazlar ham bor ekan. Ina shu prinsipda bir нормальный chiqadi ag'a, Ого. Kilosi. Bu no cho'yan emas, no metal bu. So'yin emas, so'm demir bu. So'm demir, ey. O, so'm demir bo'lsa, Cho'yin traktor 28 traktorlarda chiqadi. Cho'yin demir arzon Bo'ladi. Ketadi u. Eng arzoni demir cho'yin bo'ladi. Ha, yo'q, ey. Ava. Ha, bular so'm demirlar. So'm bo'ladi, so'm. Bular нормальный pul olgan desa buni. Ava, нормальный pul oldik. Dur KAMAZdan kelib bo'ldik-da. O, KAMAZni bo'ldingizlar. Bular 53 yarim ketadi anaqa. Ava, ularni ham ekkak ko'pmiz. Aryandan kran, pran, arka joyga chiqarib ko'pmiz sig'mallarni. Ha, Aran tarafdami? Ava, unda. U ana aranda ko'rib turib olsangizlar, hurmatli obunachilar. Ko'rib turib olsa, ishini tep ko'rsatamiz. Bular ham shu bo'linadigan ekan. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa telefon Запчасть kerak bo'lsa murojaat etaveradilar ag'a. Kranchilar, запчасть. Altaychilar запчасть kerak bo'lsa murojaat etaveradilar. Bo'ldi, xudo xohlasa. Telefon sotki narxlarda sotib beraverasiz, hurmatli obunachilar. Bilasizlar, sizlar har doim yaxshisini ilinishga harakat etamiz. Shuning uchun bizlar подписка bosib qo'ying, videolarimizga like bosing, fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Agarda bizlar от души chin ko'ngildan подписка bosgan bo'lsangiz, ishingizni omad deb bir kommentariy yozib o'ting. Shu kommentariyalingiz bizlarga motivatsiya beradi, shunday videolarni ko'paytirishimizga xudo xohlasa bizlarga turtki bo'ladi, motivatsiya beradi. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizlarni ko'rib turgan hamma boy bo'lsin, Xudoyim.